باب دعوة الوالدين وطوانا دعوة جباب عن أبي جعفر أنه سمع أبا هريرة يقول قال النبي صلى الله عليه وسلم ثلاث دعوات مستجابات لهن لا شك فيهن دعوة المظلوم دعوة المسافر ودعوة الوالدين على ولدهما أبو جعفر أبو هريرة رضي الله عنه دان payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunday deganlarini eshitgan ekanlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam uchta ijobat bo'ladigan ijobatida hech ham shubha bo'lmagan duo bor dedilar ularni birinchisi mazlumning duosi ikkinchisi musofirning duosi va uchinchisi ota onani farzandi haqqiga qilgan bad duosi bu hadis sharifda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shaksiz qabul bo'ladigan uchta duoni zikr qildilar ularni birinchisi mazlumning duosi chunki mazlum u zolimga qarshi qo'lida hech narsa kelmaganligi uchun mazlum sanaladi chunki uni ollohdan boshqa suyanadigan ollohdan boshqa dardlarini aytadigan hech kimi bo'lmaydi aytgan taqdirida ham hech kim unga yordam bera olmaydi shuning uchun ham mazlum bu olloh bilan yolg'iz o'zi qolib ollohgagina dardlarni izhor qila oladigan va zolimdan haqqini ollohdan so'rab oladigan zot sanaladi shuning uchun ham alloh taolo bularni duolarini ijobat qiladi ikkinchisi musofirning duosi musofir u bir yurtdan o'zini yashab turgan joyidan boshqa yoqqa safar qilgan kishi o'sha musofir o'zini uyida o'zini elida hurmat e'tiborda hamma narsasi o'ziga yetarli bo'lgan holatda edi ammo safar qilganda esa u o'zini yaqinlaridan uzoqlashadi o'zini qulay bo'lgan sharoitlaridan boshqa joyga ko'chib o'tadi shunday bo'lgandan keyin u ham yakka yolg'iz alloh taoloni o'ziga suyanadi va hojatlarini faqatgina ollohdan so'raydi shuning uchun ham alloh taolo buni duosini ijobat qilar ekan uchinchisi esa farzandni haqqiga ota onani qilgan bad duosi ya'ni yomon duosi hech qachon ota ona farzandni haqqiga yomon duo qilmaydi qachoniki farzandlardan bo'lgan beodoblik yoinki yani noshukurlik eng yuqori darajasiga yetgandagina ota ona farzandini qarg'ab duo qilishligi mumkin mana shunday holatlarda ta alloh taolo ota onani duosini ijobat qilar ekan ulamolar esa farzandni haqqiga ota onani bad duosi qabul bo'lishligi bilan bir qatorda xayrli duolari ham qabul bo'ladi de deyishgan ya'ni ota ona farzand haqqiga xayrli duolar qilsa ham alloh taolo bu duolarni ham ijobat qilar ekan shuning uchun barcha aziz ota onalar agar farzandlaridan bir noqobillik yoki beodoblik o'tgan bo'lsa ularni haqqiga bad duo qilmasdan balki ularni haqlariga duoyi xayrlar qiladigan bo'lsa albatta bu yaxshilik ustiga yaxshilik bo'ladi chunki shu farzand ziyon ko'radigan bo'lsa albatta bundan har qanday ota ona xursand bo'lmaydi shu farzand to'g'ri bo'lib yaxshilik tomonga tamam buriladigan bo'lsa albatta bundan hamma ota ona xursand bo'ladi alloh taolo barchalarimizni mana shunday xayrli insonlardan bo'lishligimizni nasib qilsin va